Mayli, o'rtoq. O'rtoq. Yaxshi dam ol. Qolsang bo'lar dedi. Shu ahvolda ko'chada yurmaysan-u. Yo'q, o'rtoq, sen qo'yavergin, man shundan uyga boraman, kiyinaman, cho'milaman, kelaman, yana ko'rishamiz, o'rtoq. Bo'pti, sog' bo'l, Mayli, o'rtoq. o'rtoq. Bo'pti, xayr. Rahmat lekin hashar uchun. Bo'pti, xo'p. Mana mardikor shu yerda ko'p bo'lardi, ko'rinmayapti. Ukam, bo'shmisan? Assalomu alaykum. Va alaykum. Ishi bor, ukam, qilib bera olmaysanmi? 1 soatlik нормальный pulingni beraman. Ya, aka, noto'g'ri tushundingiz. Man noto'g'ri tushunaman, o'tir, mashinaga, pulingni beraman, ukam. Mayli, aka, siz haydang, man orqangizdan haydayman. O'zlaringcha mashinalar ham bo'lib qoldilarmi sizlar? Haydang, aka. Kerilma ketguvchi ko'rkam savlating, Dovrug'ing, shuhrating, moling, davlating.